Assalomu alaykum, Shavkat Mirziyoyev Miramonovich. Ushbu videomiz sizga. Mana Abxaziyada qolib ketgan musofirlar mana mana yerda 3 kun 4 kundan beri sarson bo'lib yotibdi mana. Vatanga qaytolmay qiynalayotgan Abxaziyadagi o'zbekistonliklar internetda yana video murojaat tarqatdilar. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi 30-sentyabr kuni O'zbekiston fuqarolarini oktyabr oyi boshida qaytishlariga ko'maklashishga va'da bergan. Buning uchun o'zbekistonliklarning Rossiya hududiga o'tishi va vataniga qaytishi uchun Rossiya tomonidan ruxsat olinishi kerak edi. Rossiyadagi o'zbek diplomatlari hozir soni 800 atrofida deb ko'rilayotgan O'zbekiston fuqarolarini qaytarish uchun Rossiya rasmiylari bilan hamkorlikda ishlayotganlarini aytishadi. Oradan 24 kun o'tdi. Bu orada odamlarning pullari tugab bormoqda. Kunlar tobora sovib, ochiq havoda uxlashga majbur bo'lishyapti. Ko'chada tunaganlari uchun o'zbekistonliklardan pul talab qila boshlaganlar. Rossiyaga o'tkazib qo'yishni taklif etayotgan firibgarlar paydo bo'lgan. Ahvolimiz mana shu kuchukchalik bo'lib qoldi, mana shu ko'chada yotibmiz. Mana bu yerda kuchuk yotibdi. Bu yerda esa o'zbek fuqarolari. Aftidan Abxaziyadagi o'zbekistonliklarni vataniga qaytarish uchun oliy maqom o'zbek-rossiya muloqotlari talab qilinadi.